Assalomu alaykum, qadrli sportchilarimiz. Uzoq Braziliyaga, Rio-de-Janeyroga zafarlar, yutuqlar ila qaytib kelishni oldiga maqsad qilib qo'ygan qadrli yurtdoshlarimiz, azizlarimiz, avvalambor sizlarni ulug' ayyom kunlari bilan chin qalbimdan tabriklayman. Hayit, Qurbon Hayit bayrami bilan muborakbod etaman. Bayramlar hamma-hammamizga qutlug' bo'lsin. Hozir qo'limda oltin medal ushlab turibman. Juda ham bir boshqacha bir insonga kuch berar ekan bu narsa. Juda ham xohlardim oltin medallarimiz, umuman medallarimizni soni ko'paysin. G'alabalar tilaymiz, yutuqlar tilaymiz, lekin sizlarning jasoratingizni, matonatingizni shunchalik bir nima deymiz, oliy maqsadlar bilan ketganingizni o'zi katta g'alaba, o'zi katta sharaf. Rioga borib ishtirok etishni o'zi juda katta g'alaba. Eson-omon yurtimizga, jannat makon O'zbekistonimizga, oilangiz bag'riga qaytib kelishingizni tilakdoshiman. Biz har bir chiqishingizni bir kuchli bir hissiyot bilan tomosha qilyapmiz. Hech birini befarq o'tkazmayapmiz. O'sha hamma chiqqanda, O'zbekiston delegatsiyasi chiqqanda, siz aziz sportchilarimiz chiqqanda hammamizning ko'zlarimizdan sevinch yoshlari qalqdi. Boringizga rahmat, boringizga shukr. Biz sizlarni sevamiz, ardoqlaymiz. Yutuqlar bilan O'zbekona bir chiroyli muvaffaqiyatlar bilan kelishingizni tilakdoshiman. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Hamma yaxshiliklarni tilab qolamiz yurtdoshlaringiz.